Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyatiga tashrifi doirasida Prezident maktabida ham bo'ldi. Prezident maktabida o'qiydigan o'quvchilarga hammani havas keladi. Qani endi men ham o'quvchilik davrimga qaytsam-u, mana shunday maktablarda bilim olsam. Bu yerda ta'lim olish uchun eng zo'r sharoitlar yaratilgan. Hozir Qarshi shahridagi Prezident maktabida 144 nafar o'quvchi bilim olmoqda. Bu eng iqtidorli, eng bilimli, eng tirishqoq yoshlar. Umuman o'zi Prezident maktabiga kirishi o'zi bo'lmaydi. Masalan, bu yerda 11 mingdan ortiq talabgor yoshlar orasidan bor yo'q 144 nafari tanlab olingan. Prezident maktabida o'qishga bir o'ringa 76 nafar o'quvchi da'vogar bo'ldi. Ular Cambridge talablari asosida imtihon bilan tanlab olindi. Ya'ni tanish bilishchilikka yo'l qo'yilmadi. Prezident maktabida o'qituvchilarga STEM, ya'ni aniq fanlar ingliz tilida chuqur o'rgatiladi. Har bir sinfda 12 nafar o'quvchi, ularga bir vaqtda 2 nafar o'qituvchi dars beradi. Buning uchun eng malakali o'qituvchilar jalb qilingan. Ularning 10 nafari chet ellik. Biz Prezident maktablarida asosan STEM yo'nalishi bo'yicha Cambridge dasturlaridan foydalanamiz. O'quvchilarimiz bu yerda 10-sinflar AS level, 11-sinflar A level sertifikatlarini qo'lga kiritadilar. Ushbu sertifikatlar barcha dunyoning eng nufuzli oliy o'quv yurtlarida juda ham qadrlanadi. Maktabda bolalar 5 kun yotib o'qishadi. 168 o'rinli yotoqxona bor. O'quvchilar 5 mahal bepul ovqatlanadi. Maktabda 4 fan va 8 sport to'garaklari tashkil etilgan. 17 sinf xonasi, 3 laboratoriya va 1 o'qituvchilar xonasi bor. Darslar chet tili o'qituvchilar bilan biz o'zbek tilida muloqot qila olmaymiz. Keyin faqat ingliz tilida muloqot bo'lsa, o'sish bo'ladi-da. Qiziqarlimi? Qiziqarli. Baqa kompyuterlar bor. O'zimizni maktabda butun maktab bo'yicha bittagina kompyuter xonasi bor. Ammo kompyuterlar yetishmaydi, ko'pi buzuq. Ammo zamonaviy emas. Ba'zi maktablarda. Buddachi? Budda hamma narsa zamonaviy. Dars payti biz programma yaratishimiz, dasturlash, robototexnika va shunga o'xshash to'garaklarga qatnashishimiz mumkin. Biz ham fanni, ham xorijiy tilni o'rganyapmiz. Shunisi yoqdi. Kelajakda men shu IT sohasini, meditsina sohasida qo'llamoqchiman va shu tibbiyotda shu zarur bo'lgan uskunalarni yaratmoqchiman va shu chet elning shu nufuzli universitetiga kirmoqchiman. Davlat rahbari o'quvchilar bilan suhbatlashdi. Bugungi muvaffaqiyat tarix, yana ham ko'proq o'qib izlanishdan to'xtamang. Kelgusida yangi O'zbekistonning munosib farzandlari bo'lib yetishasiz. Men bunga ishonaman, dedi Shavkat Mirziyoyev.